assalomu alaykum hammenglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan mazali tez va oson tayyor bo'ladigan somsa tayyorlaymiz ayniqsa ishdan shoshib kelganlar uchun judayam qo'l keladi degan umiddaman birinchi xamir qilamiz ikki yuz ellik millilitr sut yoki suv ikki osh qoshiqda smetana bir choy qoshiqda tuz uchdan bir choy qoshig'ida drojи solamiz un solamiz 450 yuz ellik un solamiz xamir qorishni boshlaymiz xamir yumshoq bo'lishi kerak qattiq bo'lib qolmasin shunga qarab uninlarni oz ozdan solasizlar xamir yumshoqqina xamir bo'lishi kerak endi ustini yopib 10 minutga qo'yib qo'yamiz bu orada nachinkasini tayyorlaymiz 500 gram gramm tovu go'shti ikkita to'g'ralgan piyoz mayda to'g'ralgan bir dona kartoshka kartoshka xohishiga qarab xohlamaganlar qo'shmasligi mumkin bitta kichkina pomidor bitta kichkina bolgarskiy tuz kashni urug'ini maydalangani zira hammasini xohishinglarga qarab solasizlar tabilarga qarab yaxshilab hammasini aralashtirib olamiz endi xamirimizni teng ikkiga bo'lib olamiz yoyishga oson bo'lishi uchun katta xamir yoyishga qiynalasizlar shuning uchun ikkitaga bo'lib olamiz birinchi xamirimizni yoyishni boshlaymiz xamir yumshoq shuning uchun boshida unni yaxshilab sepib yoyish kerak keyin kattaroq bo'lgandan keyin unni kamroq sepamiz Yuqa qilib xamirimizni yoyib olamiz endi eritilgan sariyog' yoki margarinni xuddi somsaga surgandek qilib surib chiqamiz yaxshilab hamma yog'iga bir tekisda surib olamiz endi lentalarga kesib chiqamiz lentalarni kengligi taxminan 7-8 santimetr atrofida somsani um, katta kichigiga qarab kichikroq somsa um, qilmoqchi bo'lsanglar bundan kichikroq qilib kesishingiz mumkin endi bir chekkasiga qiyma qo'yib chiqamiz qiymamizni solganimizdan keyin xuddi shunaqa videoda ko'rib turganingizdek qilib o'rab olamiz judayam qalin bo'lib ketmasin uzun joylarini ozgina kesib tashlaymiz ularni ham boshqa xamirlarga ulab yasab bo'ladi juda yam qalin qilib yubormanglar xamirim tugaguncha o'rayman deb mana xuddi shunaqa qilib o'rab chiqamiz judayam oson tayyorlanadi endi somsani ustiga tuxum surib yaxshilab surib olamiz atroflari bilan man katta katta yirik somsa tayyorladim bitta zuvalamdan yettita somsa chiqdi ustiga kunjut bilan qora sedani sepib Bu bun ham xohishinglarga qarab tabiilarga qarab sepasizlar qizdirilgan duxovkada ikki yuz yigirma ikki yuz qirq gradusda 30-35 besh minut pishirib olamiz bu ikkinchi xamirimiz ikkinchi xamirimizni ham xuddi shunaqa qilib kesib tayyorlab olamiz qiymalarni solib mana xuddi videoda ko'rib turganingizdek shu xuddi shunaqa qilib o'rab chiqasizlar juda judayam tez va oson tayyor bo'ladi ishdan shoshib kelganlar uchun juda judayam qulay mana somsalar pishib tayyor bo'ldi ko'rganinglardek katta katta juda ham chiroyli qip qizil somsalar bo'ladi mayda tayyorlash xohlaganlar lentalarni maydaroq kesib maydaroq tugishlari mumkin mana taglari hammasi bir tekis qizarib bir xilda pishib chiqadi buni qizarishi gazilarni yaxshi yomonligiga bog'liq yaxshi qizartirgan gazlarda somsa shunchalik chiroyli chiqadi judayam yumshoq va mazali mana ichlarini bo'lib ko'rsataman hamma yog'i pishgan yoqimli ishtaha hammanlarga tayyorlab ko'ringlar albatta keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar video yoqqan bo'lsa albatta like bosishni unutmanglar